Assalomu alaykum, aka uka, katta ishqibozlari, xonadonlar, uydagilar, balla, hamma yaxshimi? Allohimga hamd sanolar shukr olsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga durud salomlar olsin. Bizni yaqin aziz birodarlar, hammalariga salom. Hozir mana ukaxonimiz kattalar olib kelib turlar ekan. Ukaxonni kasb-korlariga, umrlariga, rizqlariga Alloh baraka bersin. Nima niyat qilib berishgan bo'lsa, Alloh taolo bizdan qaytmasa Xudo qilsin. Bola chaqalarni o'zi olsin. Ey Robbim, bemorlar yotgan bo'lsa shifo ato etgin. Qarzi borlarga najot bergin, farzand so'raganlar farzand, umralarga ham, hajlarga ham, jannatlarga ham bilib oqibatimiz yo'qolmasin. Ota-onasini o'ylab, uylar qilaman, to'ylar qilaman, mashinalar olaman degan aka-ukamizga omad. Allohu akbar. Rahmat ukaxon, kattaroq olib kelibsiz. Hozir men shunday olamiz. Yorug'roq olib kelavering. Yorug'roq olib kelavering. Mana shu yerdan bitta-bitta ataman. O'ynaydi, o'ynamaydini aytsangiz. Mana hozir popli ukaxonimiz olib keldilar, erinmay aytishadi, ikkita sochlar zo'r, ko'kchalar 10 taga deyishadi, ikkita sochi ko'kchalar sotildi. Endi qolganlarni o'zi bitta baylab qo'ydim. Aka mana buni ulatsa chiqaveraman. Bismillahirrohmanirrohim. O'ynaydimi, o'ynamaydimi? O'yinini ko'rmadimu, shuni havozaga qo'ndi, tortdim. Bo'ldi. Havozada o'tirgan ekan. Havozada, yo'q. To'ppa to'g'ri. Bir. Gap yo'q. Ukajon, borini aytib sotaveramiz. Xalq ko'ryapti bizni. Buni ham o'yinini ko'rganim yo'q aka. Shunday kelib o'tirdi. Shunday kelib o'tirdi shu odam. Akalar ko'rib turinglar. Sotchi. Buni ham ko'rganim yo'q Buni ham aka. ko'rgansiz. Uchta juvanachi. Borini aytavering, men syomka qilganimki odamlar ko'ryapti bizni. Bu tortib o'ynaydi aka, javob. Ha, bu o'zi kelajak porloq kaptar ekanda bilinib turibdi-yu. O'yini O'shaganda otib berdi. To'rtta, bitta o'ynar ekan. Xo'p, uchtasini bilmas ekanlar. Xo'p, bu chempion. Ha, bu chempion, ha? Bu? Chempion bu. Bu chempion. Zo'r ekan. Ikkita zo'ri bo'ldi. Xo'p. Bu Bu ham pashshi ko'rilmagan. Bu nima ekan? Anqara ekan. Ko'rilgan yo'q, ha? Yo'q. To'rtta. To'ppa to'g'ri, ukajon. Borini aytib sotganim uchun 3 yildan emas kaptarim turmayapti. Kelgan kaptar sira sotilib ketyapti. U zo'r, bu zo'r, u zo'r deganni ertadan keyin Telegramga tashaveradi, tashaveradi, umuman olmaydi odamlar. Borini aytish kerak. Buni ham ko'rilmagan aka. Ko'rilmagan. 5tasini ko'rilmagan ekan, ikkitasiga javob ekan. Ko'kcha bilan malla sochga, ha? Ha. Bo'ldi. Buni sotchi. Bular narmon. Bu Soch, sotchi. soch, soch. Buni O'yini ko'rilgan yo'q Buni aka. ham ko'rgan yo'q. Bo'ldi, ikkita ko'rgan. Takini jupniki u? Jup aka. Bular qanday? Narmoda. Bular ham ko'rilmagan. Valerda aka bular. Bular ko'rilmagan. Yo'q. Valerda o'tgan kaptarlar. Valerdagilar. Bo'ldi, gap yo'q. O'sha mana hozir ikkita, to'rtta, beshta kaptar olib keldingiz, 10 ta kaptar olib keldingiz, ikkitasiga javob ekan. Ko'kcha bilan nimaga? Malla sochga. Qolganini bilmaysiz, to'g'rimi? Yo'q. Boringizga shukr, sog' bo'ling. Videolarimizni omonlab bitta rahmat deb bitta like bosib qo'yinglar.